Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Ahrorbek Orifjonov va bizda 3 oylik savodxonlik kursini tugatgan o'quvchilarimizni tabriklab qolamiz va unda biz dasturlash tilini yozishni ham boshlab olamiz. Xo'p, demak, ba'zi do'stlarimiz Visual Studio, ya'ni VS Code yuklagan bo'lsa yaxshi, yuklamagan bo'lmasa agar oldingi darslarimizni ko'rishni tavsiya etib qolamiz. Qani unda biz boshladik. Aytaylik, mana bizda bitta shu kompyuterimiz yoki notebookimizda oynachasi, ya'ni monitori. Xo'p, bizda mana tayyor papka bor. Xo'p, aytaylik, mana HTML darslarimiz hozircha 5 ta, 6 tacha darsligimiz bor. Endi ularni o'rgataman asta-sekin. Xo'p, shu yerda sichqonchaning o'ng tugmasini bossak, mana bu yerda new bo'limi bor. Meni aytaylik, mana tilim inglizchaga o'zgartirilgan. Istarda ruscha bo'lishi ham mumkin. Xo'p, mana bu yerda new so'zi bor. Mana bu yerda folder, ya'ni papka. Mana papkaning ham o'zining rasmi bor. Xullas, shu orqali bunday bossanglar mana yangi papka ochiladi. Xo'p, bu yerga xohlagan nomlarni qo'yishinglar mumkin. Misol my name is Ahror, ya'ni mening ismim Ahror. Mana qo'yganimizdan so'ng shuni olib, mana shu nomini agar o'zgartirmoqchi bo'lsangiz, sichqonchani o'ng tugmasini bosamiz. Bosganimizdan so'ng shu yerda mana rename bor. Shu renameni bitta bossak, mana nomini o'zgartirish chiqadi. Bu yerni yana o'zgartirishimiz mumkin. Aytaylik, my name is Javohir. Mana Javohir. Ya'ni mening ismim Javohir. Xo'p, endi bu yerga shuni olib, mana sichqonchani yana o'ng tugmasini bossak, mana bu yerda открыть pomocy kod chiqadi, ya'ni VS Code, mana rasmi ham bor. Shunisiga bir marta bosamiz. Mana VS Code ga kirib ketdi. Bu yerda demak bu Visual Studio bo'lib, shunda biz dasturlashtirishdan ko'p marotaba foydalanamiz. Umuman dasturlashtirishda xullas shu yoziladi. Buni welcome deb kerak emas bizga, shuning uchun buni o'chirib yuboramiz va bu yerda index.html ochamiz. index.html va shift 1 deb bossak, mana undoq belgisi chiqadi va enter deb bosamiz va biz tayyor shu ko'rinishda chiqarib beradi. Xo'p, bu yerda head bu boshi bo'ladi, body tanasi. Biz tanasiga murojaat etamiz va shu yerlarga har xil kodlar yozamiz. Bu kodlarimizni endi bu boshqa video darsligimizda qilganmiz. Albatta bularni ham ko'rishingizni tavsiya etaman. Hammaga kattakon rahmat. Sizlar bilan Ahrorbek Orifjonov.